qiyomat kunining dahshatlari. Qur'oni Karim qiyomat kunining barcha borliqni tutib ketadigan dahshatlarini bayon qilishga ham ahamiyat bergan. O'sha kunda butun dunyoda o'zgarish ro'y beradi. Quyoshning nuri yo'qolib, o'z joyidan qo'zg'aladi. Nurini yo'qotgan yulduzlar ham har tarafga sochilib ketadi. Ulkan tog'lar esa havoda uchib yuradi. Vahshiy hayvonlar ham qo'rqqanidan bir yerga g'uj bo'lib oladi. Dengiz va daryolar toshib, suvlari bir-biriga aralashib ketadi. Ruhlar jismlarga qaytib kiradi. Har bir kishining bu dunyoda qilgan ishlarining nomayi a'moli hisob uchun keltiriladi. Osmon o'z holatini o'zgartirib, nizomsiz bir narsaga aylanib qolgan. Dozoqga qattiq o't yoqib qizdiriladi. Taqvodorlar uchun esa jannat hozirlanib qo'yilgan. Hamma narsaning holi o'zgaradigan ushbu kunda har bir shaxs o'zining bu dunyoda qilgan ishlariga qarab mukofot yoki jazo oladi. Yaxshi ishlar qilgan bo'lsa jannatga, yomon ishlar qilgan bo'lsa dozoqqa yo'l oladi.